Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar. Xudo xohlasa ish jarayoni ketyapti. Tog'a, qayerdan keldingiz? Andijon. Andijon. Qayerdan keldingiz, tog'a? Andijon Ulug'nor tumanida. Bo'lar endi videoga axir. Ha, bemalol. Ulardan xudo xohlasa yaxshi o'zim narx navo aka. Narxlar zo'r, yaxshi. Xudo xohlasa yaxshi chiqdimi? Mana shu akamni olishim kerakmi videoga? Ha, Xudo xohlasa patagoniylarni bilan qilib berdik. Inshaalloh kelaverasizlar. Metliroq ruchkalar bilan. Ajoba sizga ham yoqdimi narx navo? Narx navo zo'r, yaxshi. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Sizlar vodiydan bo'lishinglar shart emas, vohadan bo'lsanglar ham chiqarib beramiz. Xudo xohlasa bittadan like va подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa quyidagi nomerga aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beramiz. Boshidan no'bl olsangiz Ha. haqiqatdan ketdi de. 69 68. Tog'a, nima qilasiz? Siz ham reklama qilib boring. Заказ kelaverasizmi? Mana shu odamni reklama qiling. Qani shopir kim? Shopir Mana, sizmi? mana, Ha, nomerni aytib qo'ying bo'ldi. Mabodo Nomer berib ketdimi nomer 93lik 064 Ha. 71 24. Mana shu nomerga aloqaga chiqsanglar, xudo 93lik. xohlasa 93lik. Agar Andijon tomonidan полный yengil narxlarda olib kelib beraveradilar, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar. To'qqonsa kelaveramiz. Xudo xohlasa.